Assalomu alaykum, hurmatli Bekmobil obunachilari. Tekno Spark 10 Pro telefonimiz, bu yoqda Redmi 10 telefonimiz ketyapti. Redmi 10imiz do'stlar 6128 tali 50 megapiksel kamerasi bor, 5000 mAh batareyasi bor, 65 Hz bor. Hozir Tekno Sparkda aka bilan birga ochamiz, ko'ramiz do'stlar. Oldin akalarga bir ikki savol berib o'tamiz. Akalar qaysi metrodan tashrif buyurdingizlar inshaalloh? Katelniki. Metro Katelnikidanmi? Aha, nechinchi telefon bo'ladi aka? Inshaalloh bu ikkita telefondan tashqari 7-chisi. Bundan oldin 5 marta keldi, bittadan olib ketdi, yana uda olasan, ikkita olib ketyapti. Bir kelganda 5 ta telefon olib ketgansizlar. Ha, bir-bir kelib. 5-chi kelishimiz 7-chi telefon, короче. Inshaalloh. Yana ikkita bor. Aha. Zakaz qilib beramiz agar olib kelsalaringiz. Kelasi safar iPhone deganday bo'ldingizlar, bo'lib ketishi ham mumkin inshaalloh. Ha, yo'q, yo'q. Do'stlar, mana Tekno Spark aka, ha, oching. Bismillahirrohmanirrohim deb. Nazar joylarini. Ha, mazza joylari sal shoshib ochib qo'yganmiz. Yana hay, takansa ochmaganmiz. Takansa deydik. Telefonni ko'rib, o'zlaringiz baho berasizlar, podpischilar. Lekin zo'r ketyapti. I haqiqatan ham narxiga stoy telefonimiz va juda ham chiroyli dizayn berilgan. Ichida mana korobkalarida 12 plus 1 degani 1 yil garantiya, 12 oy degani. Mana korobkasidan chiqadigan narsalar, bu kabeli bo'ladi. Teshigidan ko'rinmas ekan. Mana bu bloki. Bloki ham hammasi 100% aka oching qani. Mana orqa dizayni ko'rsatib o'tamiz. Telefon osiyalaridan. Hammaga nasib qilsin shunday pachkalarni ochib ishlatish. Shunday orqalarini ko'rsataylik. Ko'pchiliklar iPhone deydi, lekin iPhone emas. iPhone'ga juda ham o'xshash. Ko'rasizlarmi do'stlar, bu prosi yanada kattaroq. Tekno Spark o'zi ham bor. Tekno Spark 10 o'zi, u sal maydaroq. Narxi ham 10,000-11,900 rubl. Bu 13,900 rubl. Aka, siz gapirmadingiz-ku? Men eshityapman, xolos aka. Ha, eshityapsizmi? Ron va deng, qanday onlayn ko'rib turgan podpischilarga tavsiya berasizmi? Kelaversinmi? Kelishsin endi, yaxshi bo'lar ekan, sizlar birinchi marta kelyapsiz, xudo xolosa, endi postoyanniy klientsiz bo'lamizda ekan. Inshaalloh. Yo. Da, siz birinchi, bu yoqlar postoyanniy kelib turgan bo'lmaydi. Kelishadi, endi biz birinchisi. Nega gap yo'q? Ko'rib bilganlar bo'lsa, Sadovatdan keldik. Sadovat bozorida ishlaymiz, ishonchli ekan. Sadovat bozoridan bu yergacha ko'p telefon bozori magazinlari bor. Shu yergacha kelishimizga sabab bor. Yaxshilik uchun ruchi dedim. Nega yo, rahmat aka. Sizlarga ham katta rahmat. Shuncha yo'lda, shuncha magazinlardan olmay kelib bizni magazin tanlaganingiz uchun kattakon rahmat. Do'stlar, undan tashqari aviakassa xizmati ham bor. Agar O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlardan bilet kerak bo'lsa, shu nomerlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. U biletlar o'zi aksiya ketyaptimi deyman. Akalar bilet olishyapti, yo'qda. Murojaat uchun telefon nomerlar, do'stlar, Rossiya bo'ylab dastavkamiz bor, shu nomerlarga yetib kelasizlar. Xizmatlar bo'lsa, bemalol telefon qilib so'rayverasizlar.